bir tushuncha ayon bo'ldi qalbimga razillarning itoatsizligi haqida. Xudodan qo'rqish yo'qdir ularning nazrida. O'zlarini cho'ng tutar ular mag'rurlikda. To'nimas gunohlarini hatto nafratlanmas ulardan asla. Hiyli mikir zahar chiqar ig'izlaridan, bosh totudu aqlona yaxshi ishlardin. Razil plan tuzishar yotqandimu kechalari, otqandir gunoh yo'liga o'zlarini hech qachon rad qilmas yomonlikni. Ey Parvardigor, muhabbetin arsh kabi büyüklükte, vabadarlıkın osmon palak cheksizligida. Ey Parvardigor, haqqoniylikning o'xshar büyük tog'larga, hükümlerin deniz okyan cho'nqurligiga g'amxo'rlik qilsan, inson ham hayvonga. Bebahodir mengülük muhabbetin ey Xudo, panah tapar insonlar qanotlaring sayısida. Qanoatlilar ular uyingdagi mo'l ne'matlardan bahri olar sening huzurliq daryolaringdan. Chunki o'zing hayotlik buliqsan, ko'rimiz haqiqatni nuring bilan. Ayrılmagay mengülük muhabbetin seni to'ng'alladin, ayrılmagay adaletin qalbi pakladin. Dassimsun meni takabburla, qo'g'limsun meni razilla. Qara mana g'ulab tushdi yomonlik qilg'uchilar, yiqitildi, amdi turolmas ular.